Ota-onalar, iltimos, sizlardan iltimos so'ramoqchiman. Batutga hech qachon bolalaringizga qo'ymang. Chunki mana masalan qora batutga sakrashi mumkin, lekin ana sharli batutda emas. Buni ichida bitta odam o'lib qolganda bola ichiga tushib yonib ketgan. Ichi qaynoq bo'ladi. O'shaning uchun bolalaringizni ham tashlamang. Bolangiz sakrab urib, keyin ichiga tushib ketishi mumkin. Tagida qolib ketadi. Keyin hech kim yordam bera olmaydi sizga. 100% yonib ketadi. Kuyib ketadi vobshe. Uni issiqligi 100 gradusdan ham oshib ketgan, 200 gradusdan ham. 300 gradus. Yomon kuydirib oladigan narsa bilan iltimos qilmang.